Shavkat Miromonovich Mirziyoyev 1957-yil 24-iyulda Jizzax viloyatining Zomin tumanida shifokor oilasida tug'ilgan. Millati o'zbek. Oliy ma'lumotli. 1981-yil Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislari institutini tugatgan. Muhandis-mexanik mutaxassisligiga ega. Texnika fanlari nomzodi, dotsent. Mehnat faoliyatini 1981-yilda Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutida boshlab, kichik ilmiy xodim, katta o'qituvchi, dotsent, o'quv ishlari bo'yicha prorektor lavozimlarida ishladi. 1990-yil Respublika Oliy Soveti deputatligiga saylanib, ayni vaqtda mandat komissiyasining raisi sifatida ham faoliyat ko'rsatdi. 1992-yilda Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumani hokimi lavozimiga tayinlandi. 1996-2001-yillarda Jizzax viloyati hokimi, 2001-2003-yillar mobaynida Samarqand viloyati hokimi lavozimlarida ishlab, mazkur tuman va viloyatlarni ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirishga katta hissa qo'shdi. Ijro hokimiyatidagi faoliyati bilan bir paytda 1995-2003-yillarda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining deputati sifatida ham mamlakatni siyosiy, ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish hamda demokratik islohotlarni amalga oshirish borasidagi muhim qonun hujjatlarini ishlab chiqish va qabul qilish jarayonida faol ishtirok etib, samarali faoliyat olib bordi. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev 2003-yilda O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri etib tasdiqlandi va ushbu lavozimga yana 3 marta 2005, 2010, 2015-yillarda Oliy Majlis palatalari tomonidan qayta tasdiqlandi. 2016-yil 8-sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va Senatining qo'shma majlisida parlament palatalarining qo'shma qaroriga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Prezidentining vazifa va vakolatlarini bajarish vaqtincha O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Shavkat Miromonovich Mirziyoyev zimmasiga yuklandi. 19-oktyabr kuni Toshkentda tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining 8-siyezdi bo'lib o'tdi. Unda Shavkat Miromonovich Mirziyoyev nomzodini prezidentlikka tasdiqlash to'g'risidagi qaror qabul qilindi. 2016-yil 4-dekabr kuni bo'lib o'tgan prezident saylovi yakunlari bo'yicha saylovchilarning 88.61% ovozi bilan O'zbekiston Respublikasi prezidenti etib saylandi. 2016-yil 14-dekabrda rasman o'z vazifasini bajarishga kirishdi. 2021-yil 24-oktyabr kuni prezident Shavkat Mirziyoyev saylovchilarning 80.1% ovozi bilan 2-5 yillik muddatga qayta saylandi. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev oilali, 2 qiz, 1 o'g'li, 6 nafar nabirasi bor. Rafiqasi Ziroat Mirziyoyeva mutaxassisligi bo'yicha muhandis-iqtisodchi. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev davlat va boshqaruv organlarida ko'p yillik samarali mehnati, yurtimiz ravnaqi, xalqimiz farovonligini yuksaltirish ishiga ulkan hissa qo'shgani uchun mehnat shuhrati va fidokorona xizmatlari uchun ordenlari bilan taqdirlangan. Xalqim quvon boshinga, sharaf keldi, shon keldi. Daholardan dars olgan bilimdon inson keldi. O'zing suygan, tanlagan yaxshilarning yaxshisi. Xalqim, yurtim deb yongan mard, jasur sulton keldi. Ustozini ulug'lab, xalqini qadrlagan o'zbegimdek bag'ri keng qadrdon o'g'lon keldi. Ko'p millatli xalqning tanlagan yo'lboshchisi, oqil u dono, g'amxo'r, mehribon inson keldi. Xalqim, quvon, mehnat qil, gullatib diyoringni. Kelajakka yo'l ochgan bugun zo'r imkon keldi. Tinchlik surar hukm, erk ozod elsan shukur. Sho'x shodon yasha xalqim, hurriyat zamon keldi.
xalqim qovon boshinga sharaf keldi, shon keldi, daholardan dars olgan bilimdon inson keldi.